Uchrashtirdi kuz fasli, salqin noyabr. Yomg'ir raqsi to'ldirgandi osmonning sahnasini. Sovuq edi ko'chalar, yurak ketardi hapqirib. Qo'ng'iroq SMSlar jiringlab tinmas edi. Shunday qilib boshlandi bizni sevgimiz ertagi. Yashnab borardi kun sayin muhabbatimiz kurtagi. Uchardik osmonlarga to'ldirib his etib baxtni, raqs tushardik ohangiga ikimiz muhabbatni. Xazonlar oyoq ostini to'ldirgan shamol esardi. U qarshimda turardi yerga qadab nigohin. Uyalardi juda kam gap, uni hayajon bosardi. Men ham uning husniga lol jim turib qolardim gohi. Qilganda tabassum sehrlab olar edi. Sovuqdan ikkimiz ham kurtkalarda aylanardik. U gaplarimni ma'qullab yerga qarab borar edi. Osmonda qora bulut, yomg'ir maydalar edi. Arang xayrlashardik qo'l silkib bir-birimizga. Uyga yetib borib menga telefon qil deb ta'kidlab, uzoqlashib sekin yana qarardik ortimizga. Tunda telefon qilardi uydagilardan berkitib. Bizlarni kuz fasli uchrashtirib ayirdi. Sevgan edim asrab, lekin ketdi xayr deb. Birga o'tgan damlar kuzning shirin ertagi. Tuyg'ular esa go'yo xazon misol yerdagi. Men uni sevganman rostdan, ishonmasdan yeru ko'kka. Endi yodga olsa kulib, taqdirmas ekanda deymiz. Balki u ham men uchun tunlari ko'z yoshi to'kkan. Raqamlarimiz bilsakda endi qo'ng'iroq qilmaymiz. Albatta u tufayli doksim yozdi qancha hit. Maftun etgan ko'zlariga madhiyalar to'qiganman. U menga ilhom pari va yoz deya undarxa deb. U meni ijodga undab, hafsalamni yo'q qilgan ham. Bizlar tanishgan kuz noyabr 19da, kechagidek eslayman ha, baxtli inson yo'q edi bizdan. Sovuqda ham ko'zlariga qarab turib isinardim. Sevamandan tashqari juda ko'p hazil qilardim. Bizlarni uchrashtirdi kuz fasli, salqin noyabr. Yomg'ir raqsi to'ldirgandi osmonning sahnasini. Sovuq edi ko'chalar, yurak ketardi hapqirib. Qo'ng'iroq SMSlar jiringlab tinmas edi. Bizlarni kuz fasli uchrashtirib ayirdi. Sevgan edim asrab, lekin ketdi xayr deb. Birga.